Hamiga salom do'stlar, demak kanalimizga xush kelibsiz. Har doimda sizlar bilan mening kompyuterim kanali va bugungi videoda ko'rib turganingizdek, qo'limizda videokarta va qo'limizdagi videokarta juda ham qizib ketayotgan videokarta ekan. Demak, o'yinlarda yoki qiyin dasturlarda qiziyapti ekan. Demak, buni bizga olib kelishdi va buni masterimiz orqali ko'rib chiqamiz. Ya'ni buni men emas, boshqa masterimiz ko'radi. Ya'ni buni termopastasini almashtirish kerak deyilyapti. Termopastani qanday almashtiramiz? Mana shu videoni bugun sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Ko'rib turganingizdek, birinchi bo'lib har doimda videokartani ichini ochib olishdan boshlanadi. Keyin videokartamizni ochib olganimizdan so'ng termopastasini almashtiramiz va yana qaytarib yopib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Hozir botlarni tezdagina ochib olamiz va keyingi qismlarga o'taveramiz. Keling, ishimizni bajarish davomida sizga videokartani o'zi nima uchun qiziydi, shu haqida gapirib bermoqchiman. Videokartaning qizishi mumkin bo'lgan sabablar, bular chang to'planib qolishi, termopastani qurib ketishi yoki umuman yo'qligi, videokartaning paraklari sinib qolgan bo'lishi, balki ishlamasligi desak ham bo'ladi. Yoki yana bitta sabablardan biri bu noto'g'ri overclocking, ya'ni razg'on qilish orqali videokartani temperaturasi ko'tarilib ketishi mumkin. Shu sabablarni batafsilroq tushuntiradigan bo'lsam, kompyuter doim o'ziga chang yig'ishini ko'pchilik bilsa kerak, shuning uchun uni doim tozalab turish kerak. Agar kompyuterda biron narsaga tegib qo'ymay desangiz, yaxshisi bu ishni ustalariga topshirganingiz ma'qul. Shu bilan birdan muammolardan ham qutulasiz, hamda toza kompyuterni ishlatasiz. Chang qanday ta'sir ko'rsatadi desangiz, chang borgan sari ko'payib, paraklarni ishlashiga ta'sir qiladi va parak ishdan ham chiqishi mumkin. Masalan, eslab ko'ringchi, kompyuteringizni oxirgi marta qachon tozalagansiz? Ha, to'g'ri eslolmaysiz, chunki shunaqa kompyuterlarni ko'rganmiz. Unaqa kompyuterlarga shunday bir ekin ekorsa bo'ladi. Maslahatim, doim kompyuteringizni ozoda tuting. Mana gap bilan ham videokartani ochib qo'ydik. Mana o'zingiz ko'rib turibsiz qanaqa jarayondaligini va termopastani hozir, demak, artib tashlashimiz kerak bo'ladi. Bironta bir lattachani olamiz va o'sha termopastani, chipdagi termopastani artib tashlashimiz kerak bo'ladi. Demak, chipni artib oldik, ana endi videokartani sovutib turadigan radiatorni ham artib tashlashimiz kerak bo'ladi. Demak, artib bo'lgandan keyin termopastadan foydalansak bo'ladi. Biz MX4 degan termopastadan foydalanamiz. Demak, hozir surish jarayonini boshlaymiz. Yaxshilab shoshilmasdan termopastamizni surtib olamiz. Termopastani qanday surtishtirmasangiz, ushbu videodagidek qilib surtib qo'yishingiz ham mumkin. Surtib bo'lganimizdan so'ng uni chipni ustiga yoyib chiqishimiz kerak bo'ladi. Demak, shu ishni bajargandan so'ng videokartamizni yana qaytarib yopib qo'ysak bo'ladi. Keling, shu videokartani yopish jarayonida ham gapimizni qolib ketgan joyidan davom ettiramiz. Termopasta qurib ketishiga keladigan bo'lsak, juda ham qizish oqibatida termopasta qurib ketadi. O'zi termopasta nima deganlar uchun, termopasta bu chip va sovituvchi qurilma o'rtasidagi quyuqroq suyuqlik. Demak, boya videoda ko'rganingizdek, uni surtib qo'yish kerak bo'ladi. Lekin termopastani har xillari bor. Yaxshi termopastalar, o'zingiz bilganingizdek, qimmatroq turadi va oddiy termopastalarga qaraganda ancha bardoshli va kuchli bo'ladi. Masalan, mana shu ekraningizdagi har xil segmentdagi termopastalarni ko'rishingiz mumkin. Videokartaning temperaturasini qanday bilish mumkin desangiz, demak, hozir sizga bitta osonroq usulni ko'rsataman, ya'ni dispetcher zadach orqali buni ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Dispetcher zadachga kirgandan keyin производительность bo'limiga o'tib, videokartani tanlasak, o'sha yerda temperaturani ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Agar sizda u yerda videokartaning temperaturasini ko'rsatmayotgan bo'lsa, unda AID64 dasturidan ham foydalansangiz bo'ladi. Qancha gradusdan o'tsa qiziyapti deb hisoblaymiz. Nvidia videokartalarini oladigan bo'lsak, o'rtacha 80 gradusdan balandini biz qiziyotgan deb hisoblaymiz. Yoki AMD videokartalar haqida gapiradigan bo'lsam, 85-90 gradusdan o'tsa bu qiziyotgan videokarta hisoblanadi. Nima uchun AMD ni balandroq aytyapmiz? Chunki AMD o'zi shunaqa Nvidia ga qaraganda biroz issiqroq videokarta hisoblanadi. Shuning uchun ham ularga 80 gradus normal hisoblanadi. Demak, mana do'stlar, videomiz ham oxiriga yetib qoldi. Ko'rib turganingizdek, videokartani ham uje yopish jarayonini tugatib qo'ydik. Demak, o'zingiz bilib turganingizdek, video yoqqan bo'lsa like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.